Assalomu alaykum azizlar. Mana yana biz bolnitsaga keldik. Akamizni ahvoli ancha. Biz dadajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Dadajonim bilan rosa o'ynagimiz keladi. Dadajonim bizga aytadigan bir dunyo orzulari bor edi. Bizni o'qitmoqchi edi. Meni doktor qilmoqchi edi. Yordam beringlar. Bu akamizni 72% nimasi jigari ishdan chiqqan, 28% qolgan xolos. Umuman sharoiti yo'q odamdan iltimos qilamiz, tarqatib beringlar videoyimizni. Tarqatib videoyimiz ko'pchilikka tarqatish kerak. Qanday tarqaydi? Siz qachonki ushbu videoni oxirigacha tomosha qilsangiz va shu klass degan tugmachani bosib, kommentariyani ko'p yozilsa, ushbu video ko'pchilikka tarqaydi. Shunaqa iltimos qolardik. Ushbu videoda har bitta odam 20 ta odamdan 20 ta do'stiga, yaqin do'stiga tarqatib qo'ysin va shu do'stlariga ham iltimos qilsin 20 ta odamga tarqatishini. Shuna qilib biz ushbu videoda rivojlantirib, ko'proq mablag'ni yig'ishimiz mumkin. Va biz Rustamjon domla, Sardor Ramxon shunaqangi Alloh imkoniyat bergan insonlar bilan aloqa qilmoqchi bo'ldik, lekin biz ulana olmadik, ularga chiqa olmadik. Endi kimidir shunga imkoniyati bo'lsa, qarindoshi, do'sti yoki bo'lmasam qo'shnisi bir tanishi bo'ladigan bo'lsa, iltimos o'sha videoni ko'rsatinglar. Yoki bo'lmasam bu insonlar bilan aloqalar bo'lmasa, imkoniyati bor Alloh bu dunyoda imkoniyat berib qo'ygan insonlarga ushbu videomizni ko'rsatinglar. Chunki puli ko'p, puli bekor turgan insonlar ko'pdi. Shuni Alloh uchun nasiyaga beringlar, Alloh sizlarga beradi bu pulni. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Akalar, opalar. Xo'p, Alijon akamizni ko'rgani banisiga keldik hozir. Ular tashqari chiqdi, vaqtdan foydalanib gaplashib olyapmiz mana. Xo'p, xudo xolasa o'tgan safar video chiqarganimiz bu men hozir video olganimizda 1000 dollardan oshib pul tushgan. Natija yaxshi, lekin juda ham shoshilishimiz kerak. Pul yig'ilgani yaxshi, lekin bu yerdan vaqt juda oz. Bu vaqtga nimamiz juda oz. 10 kun ushlab turamiz degan doktorlar. Endi o'zi nima demoqchimiz endi? Videomizni ko'ryapsizlar, ko'pchilik ko'ryapti videomizni. Juda ko'pchilikka tarqatdi. Yana biz jumladan Rustamjon domlaga, Shukrullo domlaga, Sardor Rahimxonga qattiq iltimos qilgan bo'lardi bizni ko'rib tursa. Nima uchun sizlarga? Chunki sizlarni ta'siringlar kuchli. Alloh sizlarga shunaqa bir imkoniyat bergan, shunaqa bir ne'mat bergan. Iltimos bizga yordam qilinglar. Yordam qilinglar, shu 3 ta bola ham yetim bo'lib qolmasin. Alloh sizlarga yordam bersin. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam berganinglar o'zingizlardiki, o'zingizlarga olib qolganlar o'zingizlar bilan qolmaydi degan. Berganinglarni o'zimki deb hisoblanglar degan. Yana Alloh biz 1 dollardan bo'lsa ham tushiringlar deb murojaat qilgandi o'tgan safar. Imkoniyati bor odam ko'p tushiradi. Uni o'zi tushunadi masalan. 1 dollardan desa men simashilar mumkin, lekin siz mana bizni bergan pulimiz bormaydi Allohga. Siz bilan bizni qalbimizda qilgan taqvoyimiz boradi. Inshaalloh yordam qilishinglar so'raymiz. Bulardan qaytmasa Allohdan qaytsin sizlarga. Alloh yordam bersin. Inshaalloh. Shunga sizlardan iltimos qilamiz. Kim mablag' tomonlama yordam bersa, berish imkoniyati bo'lsa, kimdir tarqatishga. Qanday qilib bo'lsa ham shu akamizni operatsiya qildirib, shu qizlarni yana xursand qilaylik. 3 ta qizcha yetim bo'lib qolmasin. Maslahatinglar bilan yordam beraman. Bitta akamiz aytibdi, Hindistonga borsanglar, do'stlarim bor debdi, doktor edi, tanishlarim bor. Yana ham narxini arzonlatib beraman debdi. Inshaalloh Alloh rozi bo'lsin. Qanday qilib bir yordam berishimiz kerak endi masalan. Tek qo'yib qo'ysak bo'lmaydi. Videoni ko'ryapmiz. Ko'ryapmizda endi o'tkazib yuborishdan qo'qaylik. Alloh dabros qattiq. Ertaga hech kim boshiga tushmasin. Lekin hech kim boshiga tushmasa ham Alloh so'raydi. Alloh Qur'onda minal ma'unal na'un qo'linglardan kelsa yordam qilinglar degan zot. Qo'linglardan kelgancha yordam beringlar. Tarqatishga qo'linglardan kelsa tarqatib yordam beringlar. Pul tushirib berishingiz lozim bo'lsa, pul tushirib beringlar imkon qadar. Bu o'zi katta adatga juda oz pul, lekin bizni betdagi jonga juda ko'p pul bu. Lekin juda katta bizni O'zbekiston odam ko'p, sahiylar ham juda ko'p. Iltimos qilamiz sizlardan. Videoyimiz so'zilib ketib qolishidan nima bo'ldi? Juda ham ko'p gaplar gapiramiz dedik, videoyimiz so'zilib ketib qolishidan hijolat bo'ldik. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh, keyingi videoyimizda pul yig'ilganligi haqida xursandchilik bilan chiqib, inshaalloh xursand qilaylik.
Qaranglar, 1 dollardan yig'sak 30 ming ta odam ekanda, bizning kanalimizda 140 mingga yaqin odam bor. 30 ming ta odam 1 dollardan chiqsa, qaranglar, 1 dollar degani bitta Pepsi, bitta sigaret degani. Sigaret chekadigan odam shu sigaretini chekmasin-da, Alloh uchun shu bolalarga pul o'tkazib bersin. Bitta shaxsan o'zimiz Pepsi ichamiz. Pepsi ichadigan odam, shu suv ichadigan odam 10 ming so'm. Shu pulingizni karta orqali paynetga borib, karta raqamini ko'rsatsangiz, to'lov qilib berishadi. Pepsi ichmasdan bir kun, Pepsi ichmasdan iltimos, shu akani davolanish uchun, shu qizlarni xursand bo'lish uchun yordam beringlar. Hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin. Keyingi videoda ko'rishamiz inshaalloh. Xudo xolasa. Hammalaringizga kattakon rahmat.